inson qanday qilib maza qilib uxlashga erishishi mumkin? İnsonda shunday bir vaqt bo'larki, bo'lar ekanki, ya'ni bu insonning oltin 90 minutlik daqiqasi, ya'ni uyqudagi oltin 90 minutlik daqiqa. Bu aynan insondagi non REM sleep, ya'ni chuqur va qattiq uyquga ketgan vaqt bo'lar ekan. Ana mana shu vaqtni biz agar qo'limizga kiritadigan bo'lsak, aynan mana shu vaqtda maza qilib uxlaydigan bo'lsak, boshqa ya'ni REM sleep, sayoz uyqularni inobatga olmasak ham bo'laverar ekan. Ya'ni mana bu chizmaga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, insonda aynan ko'pchiligimiz bilamiz, har 90 minutda uyqu sikli aylanib turadi. Ya'ni 90 minutda uyqu sikli aylanib turadi. Buning dastlabki 90 daqiqasi aynan oltin 90 minutlik daqiqa deyilar ekan. Inson aynan dastlabki 90 minutlikda eng chuqur uyquga ketadigan vaqti bo'lar ekan. Shuning uchun biz bu 90 minutlikni qo'limizdan boy bermasligimiz uchun harakat qilishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'sh, qanday qilib biz bu 90 daqiqa oltin uyqu vaqtini qo'limizga kiritishimiz mumkin? Agar mana shu non REM sleep, ya'ni chuqur uyquni biz maza qilib uxlaydigan bo'lsak, qolganlari biz uchun bular ham foydali, lekin eng muhimi mana shu joyiga katta e'tibor qaratishimiz kerak va mana shuni qo'limizga kiritish uchun imkon qadar harakat qilishimiz kerak ekan. Ko'pchiligimiz o'ylaymizki, inson 8 soat uxlasa yoki 7,5 soat uxlasa juda foydali degan narsalarni yoki mana shunday ma'lumotlarni ko'pchiligimiz o'qiganmiz, ko'rganmiz, eshitganmiz. Lekin insonlar turlicha bo'ladi va insonda aynan mana shu 90 minutlik daqiqa ham turlicha bo'lar ekan. Ya'ni aynan men uchun masalan 90 minut bo'ladigan bo'lsa, yana kimdir uchun 100 minut bo'lishligi mumkin. Yana kimdir uchun 110 minut yoki 120 minut. Aynan 90 va 120 minutlik sikl bo'lishligi mumkin ekan. Aynan bunday sikllar bir kechada 4-5 bor takrorlanib kelar ekan. Ya'ni 90 minutlik daqiqadan mana shunday holatlar takrorlanib, ya'ni non-REM sleep, ya'ni chuqur uyqu, sayoz uyqu, chuqur uyqu, sayoz uyqu bo'lib, mana shu davomida oxirgi holatda sayoz uyqu vaqti ko'payadi va inson ko'zi ochilar ekan, ya'ni uyqudan turar ekan.